Aytaylik, biz 12,98 ni kasr ko'rinishda yozmoqchimiz. Qanday qilib yozsak bo'ladi? Bu yerda 12,98 ni birinchi navbatda bo'laklarga ajratib olganimiz to'g'riroq bo'ladi va siz ham birinchi navbatda shunday yo'ldan boshlasangiz kerak. Ya'ni bu yerda 12 qo'shilgan 0,98 deb yozib olamiz va mana bu 0,98 ni agar kasr ko'rinishda ifodalab olsak, mana bu butunga qo'shib qo'ysak, bizda umumiy aralash kasr hosil bo'ladi. Demak, bu yerda xonalarga ahamiyat beradigan bo'lsak, mana bu 9 bizda 10 dan birlar xonasida joylashgan va buni biz 10 dan birlar xonasi deb yozib qo'yamiz. Demak, bu yerda biroz kattaroq qilib 10 dan birlar xonasi deb yozib olamiz va mana bu 8. Mana bu 8 esa bizda 100 dan birlar xonasida joylashgan va biz uni 100 dan birlar xonasida deb yozib qo'yamiz. Mana shunday qilib daftaringizda men bilan yozyapsiz degan umiddaman. Ana endi bularni kasr holatida ifodalash uchun albatta 9 ni 10 dan 1 ga ko'paytiramiz. 9 ni 10 dan 1 ga ko'paytirsak, bizda 9 taqsim 10 kasri hosil bo'ladi. 8 ni 100 dan 1 ga ko'paytiradigan bo'lsak, bizda qo'shilgan 100 dan 8 kasri hosil bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, biz kasrlarni ifodalab oldik. Ana endi bularni qo'shish kerak. Bularni qo'shish uchun biz umumiy maxraj degan tushunchaga murojaat qilamiz. Ya'ni umumiy maxrajni topib oladigan bo'lsak, misolimizni, kasrimizni tezda qo'shib olishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bu yerda umumiy maxraj 10 va 100 uchun 100 bo'ladi, chunki 100 ni 10 ga bo'lsak, 10 bo'ladi. Demak, bu yerda yozib olamiz qaytadan. Ya'ni maxraji 100 ga teng bo'lgan kasrlar 10 ni 10 ga ko'paytirsak 100, 9 ni 10 ga ko'paytirsak 90 va bu yerda 100 dan 8 ni o'zini yozib qo'yamiz, chunki bu yerda uning maxraji 100 ga teng edi. Ana endi eng so'nggi natijamiz 90 ga 8 ni qo'shadigan bo'lsak 98, maxraji o'zgarmaydi, 100 ga teng bo'ladi. 98 taqsim 100 yoki 100 dan 98 ga teng ekan. Bu yerda biz mana bu, ya'ni qo'shish amallarini bajarmasdan ham buni aniqlashimiz mumkin edi. Sizlarga aytib o'taman. Ya'ni mana bu 8 ga ahamiyat beradigan bo'lsangiz, bu 8 100 dan birlar xonasida joylashgan va biz buni 0,100 dan 98 deb o'qidik va bu bizdagi kasrimizga teng edi. Ana endi bu yerda mana bu 12 ga qo'shadigan bo'lsak, bizda 12,100 dan 98 kasri hosil bo'ladi. Va bu yerda kasrimizning surati maxraji 2 ga qoldiqsiz bo'lingani uchun kelinglar 2 ga bo'lamiz va kasrimizni biroz soddalashtirib qo'yamiz. 98 ni 2 ga bo'lsak 49 ga teng, 100 ni 2 ga bo'lsak 50 ga teng bo'ladi va 12 butunni yozib qo'yamiz. Ko'rib turganingizdek, bizda 12 butun 50 dan 49 aralash kasri hosil bo'ldi va bu bizdagi mana bu 12 butun 198 ni kasr ko'rinishdagi holat edi va biz bo'ldik.